arterioziga aloqador bo'lgan to'rtta kasallik haqida gaplashib chiqdik. Endigi navbat bo'lmachani va qorinchani bo'linishiga. Avvalo, demak, hozircha bizda ikkita chap va o'ng bo'lmacha umumiy holatda turibdi. Avvalo uni ikkita bo'lmachaga, chap va o'ngga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi. Nima uchun desak, sababi kelajakda bu bo'lmachalar alohida alohida, bittasida kislorodsiz qon, ikkinchisida kislorodli qon oqadi va bir biriga aralashib ketmasligi kerak bo'ladi. Xo'p, e'tibor beramiz. Demak, dastlab mana bu bo'lmachalar umumiy teshik holatda bo'ladi va bo'lmachaning eng yuqori qismida e'tibor berdik, septum paydo bo'ladi. Birinchi septum. Demak, buni biz septum premium deb aytamiz, ya'ni birlamchi to'siqcha. U qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Bo'lmachaning eng yuqori qismida cushion holatida, ya'ni yostiqcha holatida paydo bo'lib, pastga qarab osilib o'sib tushadi. Ya'ni buni mana bu holatda ko'radigan bo'lsak, mana bu umumiy bo'lmacha bo'ladigan bo'lsa, yuqori qismida, demak, cushion paydo bo'lib, pastga qarab mana bu ko'rinishda o'sib tushadi. Mana bo'linib. Mana shu holatda bu pastga qarab o'sib tushib, birlamchi septum premiumni hosil qiladi. Septum premium mana eng yakuniga yetganda yuqori qismida pardada, ya'ni to'siqda sekin asta teshikchalar paydo bo'ladi va bu teshikchalar umumiylashib bir teshik paydo bo'ladi. Demak, buni biz foramen secundum deb ataymiz. Xo'p, foramen secundum. Nima uchun secundum? Nima uchun ikkilamchi teshik? Sababiki, o'zi dastlab umumiy holatda birlamchi teshik bor edi. Uni yopyapmiz to'siq bilan. O'shaning uchun septum premiumini yopganimizdan keyin paydo bo'lganligi uchun, demak, buni biz foramen secundum deb aytamiz. Va mana bu foramen secundum bizni, demak, bo'lmachalar aro septum premiumni yuqori qismida paydo bo'ladi. Mana bu ko'rinishda. Yuqori qismida paydo bo'ladi. Undan keyin ma'lum vaqtdan keyin mana septum foramen secundum paydo bo'lgan. Oradan biroz vaqt o'tgandan keyin septum secundum o'sib tushadi yuqoridan. Ya'ni mana bu holatda, demak, septum secundum mana bu holatda o'sib tushadi pastga qarab mana. Va u oxirigacha o'sib yakunlanmaydi. Mana e'tibor beramiz, septum secundum pastga qarab o'sib tushib, mana oxirigacha bitmagan mana. Oxirigacha bitmasligining sababi, bilamiz, embrionda, ya'ni homilada u suvni ichida bo'lganligi uchun o'ng qorinchani keragi yo'q hozircha. Sababi u suyuqlik ichida o'pkani ishlashining keragi yo'q. O'shaning uchun o'ng bo'lmachaga kelgan qon agar o'ng qorinchaga tushadigan bo'lsa, o'pkaga ketib qoladi. Uni oldini olish uchun, demak, o'ng bo'lmachadagi qonni biz to'g'ridan to'g'ri chap bo'lmachaga o'tkazib yuborishimiz uchun mana bu teshikchalar yopilmasligi kerak bo'ladi. Keyinchalik chaqaloq tug'ilgandan keyin o'ng chap bo'lmachada bosim ortib ketadi. Nimaga? O'pkalar ishlashni boshlasa, o'pkagidan qon kelib, mana bu joyda, demak, bu tarafida keskin bosim ortib ketgandan keyin, kesim bosim ortib ketgandan keyin mana bu septumni bu bosim surib o'zi nima qiladi? Yopib qo'yadi. Natijada mana bu septum secundum bilan septum premium bir-biriga bunday yopishgandan keyin mana bu teshik ham o'zi yopilib qoladi va qon o'ng qorinchaga tushishni boshlaydi keyin. Demak, bu bo'lmachalar orasidagi to'siqlarni shakllanishi. Xo'p, endi hozir ko'rdik. Har bitta jarayonda qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, kasallik yuzaga keldi. Mana shu septation jarayonida, ya'ni to'siq paydo bo'lish jarayonida muammo bo'ladigan bo'lsa, bo'lmachalar orasi ham ochilib qoladi. Demak, birinchisi bo'lmachalar aro to'siq defekti. Demak, to'siq shakllangan, faqatgina oxirigacha normal shakllanmagan. Yo septum premiumda yoki septum secundumda shakllanishida muammo bo'ladi. Natijada septum premium yoki septum secundum yaxshi shakllanmagan, e'tibor beramiz va buni natijasida bo'lmachalar orasida nima bo'ladi? Defekt paydo bo'ladi. Normal holatda chap bo'lmachada bosim balandligi uchun, qon ko'pligi uchun albatta qon chap bo'lmachadan o'ng bo'lmacha tomonga doim harakatlanib o'tib turadi. Chap bo'lmachada qanaqa qon bor edi? To'g'ri, kislorodli qon. Kislorodli qon kislorodsiz qonga aralashib ketib qoladi. Va natijada chap qorinchaga tushadigan qon hajmi ham biroz pasayib, agar qorinchalar o'rtasi to'liq bitib ketgan bo'lsa, umumiy tanaga ketadigan mana chap qorincha ichidagi qonni hajmi kamligi uchun bolada gipoksiya bo'ladi, siyanozlar bo'ladi. Agar bola yuklama bilan ishlaydigan bo'lsa,
qon aylanishida, umumiy qon aylanishida yuklama yuzaga kelsa, yugursa, yig'lasa, natijada ko'karishlar yanada rivojlanib ketadi. Nimaga? Chunki chap qorinchada chap qorinchaga tushadigan qon hajmi kam, chap qorinchadan chiqadigan qon hajmi ham kam. Buni biz fraksiya vibrisa deb ataymiz ruscha variantda. Demak, shu kamayib ketganligi uchun bemorda muammo bo'lishi mumkin bo'ladi. Keyingisi umumiy bo'lmacha bo'lib qolishi. Bu nima degani? Septum premium ham yo'q, septum secundum ham umuman yo'q. Ko'shinlar umuman shakllanmaganligi uchun qorincha bo'lmachalar orasi ochiq. Ikkalasi ham demak bir-biriga aralashib ketgan bo'ladi qoni. Chap bo'lmachaga tushgan qon o'ngga doim o'tib turadi va aralash qon o'pkaga qarab ketadi. O'ng chap qorinchaga bo'lsa qon hajmi kam bo'ladi va yuqorida sanab o'tgan belgilarga sabab bo'ladi. Keyingisi foramen ovalini ochiq holatda qolib ketishi. Bunda demak septum premium yoki septum secundumda shakllangan faqatgina yaxshi shakllanmaganligi uchun mana bu septum premium bilan septum secundum bir-biriga yopisha olmay qoladi. Mana hozir gaplashganimiz. Mana bunda muammo bo'lsa yoki mana bu to'liq mana bu ikkinchi septum secundum yaxshi o'sib tushmagan bo'lsa yoki septum premium oxirigacha yopilmagan bo'lsa, bu kelib yopishgan taqdirda ham ochiqlik teshik joyi qolib ketadi-da. Teshik joyi qolib ketadi. Misol uchun mana bu holda teshik desak, mana bu septum premium bo'lsa yopadi, lekin oxirigacha yopilmaydi, teshik qolib ketadi. Shu vaqtda, demak, bizda ochiq foramen ovale holati bo'ladi va bemorimizda demak o'sha hozirgi holat chap bo'lmachadan chap o'ng bo'lmachaga qon oqib o'tish holati yuzaga keladi. Keyingisi teshikni erta yopilib qolish sindromi ham bor. Bu nima degani? Bola tug'ilmasdan oldin teshik yopilib qolishi mumkin. Xo'p, bunda demak o'ng tomonda qon hajmi ko'payib ketadi chap tomonga nisbatan. Nima uchun? Sababi hozir aytdik. Jigar va pastki kavak venadan kelgan umumiy qon o'ng bo'lmachaga quyiladi. Hozircha o'ng qorinchani bizga keragi yo'q va chap bo'lmachaga o'tish kerak edi bu qon. Chap bo'lmachaga o'tayotgan qonni yo'li yopilib qolganligi uchun o'ng bo'lmachani ichida qon ko'payib ketadi-da, chap qorinchaga ham tushishni boshlaydi. O'ng qorinchaga ham tushishni boshlaydi o'ng qorinchaga. Lekin chap tomonda qon aylanishi to'liq yoki qisman kamayib ketib boradi. Natijada chap bo'lmachada qon kamaysa, chap qorinchaga ham qon kamroq tushadi. Chap qorinchaga qon kam tushadigan bo'lsa, chap qorinchaga yuklama tushmaganligi uchun chaqaloqda chap qorinchasi yaxshi rivojlanmay qoladi. Naborot, o'ng qorinchasi yaxshi rivojlanib ketib qoladi. Nimaga? U tomonga qon tushishni boshlagan, qon hajmi ko'p. Agar bu holatda chaqaloqda tug'ilgan taqdirda ham chap qorinchasi kuchsiz bo'lguncha yetarli qonni haydab bera olmay qoladi umumiy tanaga. Demak, bu bemorimizdagi e'tibor beramiz, sanaymiz, bo'lmachalar orasidagi to'siqni shakllanishidagi muammolar edi.